Ha, yetişiş kelyapti. Assalomu alaykum do'stlar, go'sht markazining obunachilari. Mana challenge qo'ydik, reklama challenge'imizda. Reklama challenge'imizda mana shu YouTube'da eng ko'p bo'lganga 150 minglik go'sht qo'ydik. Ne ko'p ko'rsatdi. Mana 20 ming 8 ta odam ko'ribdi. 15 mingtadan o'tsin dedik. Mana 20 mingtadan ham o'tib ketdi. Nasib xudo xolasa mana YouTube'larni olib beramiz. 3 kilo go'sht. 150 ming so'mlik go'sht. Go'sht mana aksiyaga var. Ketdi uni olib. Rustam gapiramiz. Go'sht. Muxlislar, kelaverasizlar Doston go'sht markaziga. Xudo xolasa mana kim yana shunday challenge yangilayman desa, blogerlar kelib 150 emas, bu safar 300 minglik, 500 minglik go'shtlarni qo'yiladi. Rekord yangilanib boraveradi. Kelaverasizlar muxlislar. Doston go'sht markazi номер 1. Подписка, лайк.